Videoni boshlashimdan avval bitta narsani darrov gapirib qo'ymoqchiman. Aferist Shuhrat Musayev, мошенник, anaqani ochgan, nima deydi, kurslarni ochgan, anaqa trading kurslarni ochgan, moliya bozori trading kurslarni. 95% odamlar butun dunyo bo'yicha bankrot bo'lib ketadi. Ishtonsiz qoladi o'sha tradingda, tushunyapsizlarmi? O'shaning uchun agar sanlar o'sha Shuhrat Musayevning kurslariga pul to'lagan bo'lsanglar, sanlar uxladinglar, tushunyapsizlarmi? Uxladinglar. Kech bo'lmasdan pullaringlarni orqaga olinglar. Yaxshimisizlar, hurmatli o'rtoqlar, пидорас dushmanlar. Так, meni murojaatim Shuhrat Musayevga bo'ladi. Shuhrat, men aytuvdimki, sen turshaysan deb, men adashgan ekanman. Sen turshay emassan. Sen super turshaysan. Menga qayoqda videolarni ko'rsatib yotibsan? Mani mashinam deb, mani domim deb, ikki etajli domim deb. Tushunyapsanmi? Unaqa videolardanchi men sengachi 100 tasini ko'rsataman, bilasanmi? Shuhrat Musayev, qalaysan? Yaxshimisan, Shuhrat? Mani restoranim ko'rdingmi mana? Qara. Mana restoranim. Mana manman, ko'rdingmi? Mana mana. Mana shu butun mani domim bo'ladi, qara. U ana mashinam turibdi, ana mashinam turibdi. Ana yoqda mashinam turibdi. Ko'ryapsanmi? Mana mana bu qara, Shuhrat Musayev, qara. Mana shu стоянка maniki, ko'rdingmi? Mana u ana yoqda mashina turibdi. Mana bu domim maniki, ko'rdingmi? Bu domim maniki, ishonmaysan, hozir kiraman ichiga, qara. Ketdim. Mana eshik ochilyapti, ko'rdingmi? Mani qorovulim bo'ladi bu. Mana qara hozir, oldiga kelaman. Dzień dobry. Yaxshimisan, пожалуйста. Ko'rdingmi, Musayev? Ha, qalay ko'rdingmi? Zo'rmi? Yoqdimi senga? Uyim yoqdimi? Qara, biladi. Qanaqa chiroyli joylar hozir. Mana shu hovlida man chopaman. Ko'rdingmi mana? Mana hozir chopaman kerak bo'lsa, mana qara. Mana ko'rdingmi? Hop, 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 chopaman, ko'rdingmi? Mani domimni ko'rdingmi yaxshiligini? Shu mani mashinam, mana qara. Mana Shuhrat qara. Mana ko'rdingmi mana? Пиздец, mani mashinam ko'rding? Shuhrat Musayev, yoqdimi senga? Restoranim, o'yim yoqdimi senga? Стоянка m yoqdimi? Mashinalarim senga yoqdimi? Endi menga qara. O'sha ikki etajli domni ko'rsatyapsan. Bila, men senga nima degandim? Nima degandim? Super turshay. Super turshay, meni yaxshilab eshit. O'sha ikki etajli doming anaqa millionerlarning domi emas, u o'xshamaydi. Даже o'xshamaydi millionerlarning domiga. Millionerlarning domi bilasanmi qanaqa bo'ladi? Men senga hozir senga ko'rsataman. Hozir Sobir Hamdamov bu domini sotyapti. 700 ming dollarga, bilasanmi? Mana agar mana shu domini sotib olsang, o'zingga sotib olsang, o'shanda aytaman, mana bu конкретно Musayev конкретно крутой ekan, крутой boy odam ekan deb men aytaman, boshqalar ham aytadi. Sotib ol mana shu domini. Puling yetadimi? Дух ing yetadimi sani? Yo'q. Chunki sen boy emassan, deyapman. Yana bir marta aytaman, baran, unaqa ikki etajli domni ko'rsatding menga, hozir men senga bitta narsani aytib beraman bo'lgan narsani. Mani qo'shnim bor edi, hozir o'lib ketdi u bechora. O'lib ketdi, короче. O'sha menda yordam so'ravdi. Hali O'zbekistonda bo'lganda yordam so'ravdi. Mana shu amakimni uyiga borib yordam beray deb. Bundan birgada, короче, u как раз unda круговой dom edi, mahallada круговой dom. Bilasanmi? Mana bunaqa dom ketgan, круговой o'rtasida hovli, tushunyapsanmi? И лицевой tomonni, yuz tomonini, короче, yuzini лицевой, лицевая сторона deyishadi-ku, o'sha yuz tomonini ikki etajli qilyotdi, bilasan? И короче, o'sha yerda shlakoblokalarni yordam berish kerak edi, короче. Tepaga uzatib yuborishga, tushunyapsanmi? Qurayotganda. Bir necha kun o'sha yordam berdi u. Конечно, qilib berdi, ustollarni qilib berdi, keyin menga aytdiki, "Братан, agar mashinangga bittasi bo'lsa, ana adamning mashinasi bor-da, tushunyapsanmi? Mashinangga bittasi bo'lsa olib kel, men полный tuzatib beraman senga. Молодец bola ekansan, konkret yordam berib yubording" deb. U anaqa edi, avtoslesar Kostopraf edi, tushunyapsanmi? O'zini hovlisida mashinalarni tuzatardi, keyin urilganni To'g'ilardi, tushunasan, urilgan kuzovlarni to'g'ilardi, tushunasanmi? O'sha oddiy odamni, oddiy работяга edi, tushunasanmi? Shunaqa ikki etajli дом qurdi o'sha, tushunasanmi? 90-yillarda edi o'sha, tushunasanmi san? Lekin u hech qanaqa millioner emas, ha, o'ziga в достатке, o'ziga yetarli, o'ziga to'q odam. San ham agar, Musayev, shunaqa скромный roq bo'lganingda, men o'zimga to'q odamman. Lekin qo'toqga o'zingni millionerga solsanmi, гандон? Millionerning дом ini senga ko'rsatdim. Lekin u ham даже unchalik millioner emas. O'sha Sobir Hamdamov ham unchalik millioner emas u. Lekin o'shanchalik sani дом ing yo'q, долбоёб. Nimalarni ko'rsatib yotsan menga? Лох, блядь.